Assalomu alaykum aziz tomoshabin, sizning e'tiboringizda tarixiy dunyo. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Chingizxon Mavarounnahr yurishiga katta ahamiyat berib, puxta tayyorgarlik ko'rgan edi. Hali harbiy yurishlar boshlanmasdanoq u o'z dushmanining kuch-qudrati va urushga tayyorgarligi to'g'risida savdogarlar orqali to'plagan ma'lumotlarni sinchiklab o'rgangan. Chingizxon Xorazm shohlar davlatining ichki ziddiyatidan to'la xabardor edi. Xorazm shoh bilan sarkardalar o'rtasida mavjud ixtiloflar avval boshdanoq mavjud ustunlikdan foydalanishga imkon bermadi. Urush boshlanish arafasida bo'lgan harbiy kengashda ular o'rtasidagi kelishmovchilik yaqqol namoyon bo'ldi. Kengashda dushmanga zarba berishning yagona rejasini yakdillik bilan belgilab olish o'rniga fikrlar bo'linib ketdi. Sulton Muhammadning o'g'li Jaloliddin, Xo'jand hokimi Temur Malik singari sarkardalar harbiy kuchlarni asosiy nuqtalarga to'plab, dushmanga zarba berishni taklif etadilar. Biroq sulton katta qo'shinni bir joyga to'plashdan qo'rqar edi. Sulton nazarida bir joyga to'plangan qo'shin uni taxtdan ag'darib tashlashi mumkin edi. Shuning uchun ham harbiy kengashda sulton o'z qo'shinlarini turli shaharlarga bo'lib yuborib, urushda mudofaa taktikasini qo'llashga qaror qiladi. Shu tariqa mamlakat katta xavf ostida qoldi. 1219-yilning kuzida Chingizxon Xorazm shohga qarshi yurish boshlaydi. Chingizxonning o'tirorliklardan o'chi borligidan Mo'g'ullar qo'shini dastlab Sirdaryo bo'yida joylashgan O'tror shahri ustiga yurish qiladi. O'tror mustahkam qal'ali chegara shahar edi. Qal'a noibi G'oyirxon Inolchi va sarkarda Qoracha hoji boshchiligida Mo'g'ullarga qarshi jang qiladilar. Manbalarga ko'ra O'tror qamali 5 oy davom etgan. O'tror mudofaasining eng og'ir paytida Qoracha hojib o'z qo'shini bilan shahar darvozasidan chiqib, Mo'g'ullarga taslim bo'lgan. Biroq xiyonatkorlarni Mo'g'ullar ham kechirishmagan. Ular Qoracha hojib va uning askarlarini qatl etishgan. G'oyirxon o'zini Chingizxon savdogarlari va sarbonlarini o'ldirishda aybdor his qilib, so'nggi nafasigacha dushmanga qarshi kurashadi. U boshliq mudofaachilarning bir qismi O'tror arqiga joylashib olib, mudofaani yana bir oygacha davom ettiradilar. G'oyirxon qurshovga olinib, asirga tushiriladi va Samarqandga olib borib, qiynab o'ldiriladi. 1220-yilning fevralida Chingizxon musulmon sharqidagi yirik madaniy markaz Buxoro ustiga qo'shin tashlaydi. Buxoro qamali 12 kun davom etdi. Buxoro dushman kuchini qaytarishga tayyor emas edi. 1220-yilning 16-fevralida Mo'g'ullar tomonidan Buxoro egallanib, talon-taroj etiladi. Behisob xazinalar talanadi. Asriy qo'lyozma asarlar, muqaddas kitoblar yetilib, gulxonga uloqtiriladi. Ilm va ma'rifat egalari bo'lgan ulamolar va shayxlar Mo'g'ullar jangchilariga xizmatkor qilib beriladi. Chingizxon amri bilan Buxoro yoqib yuboriladi. Buxoro zab etilgach, 1220-yilning mart oyida Mo'g'ullar Mavarounnahrning eng mashhur va yirik shahri bo'lgan Samarqand tomon yo'l oladi. Chingizxon shahardan tashqarida joylashgan Ko'ksaroy qasridan turib, shaharni qamal qilish ishlariga boshchilik qiladi. Shahar ostonasida 3 kun shiddatli janglar davom etadi. 3 kunlik qattiq qarshilikdan so'ng Chingizxon hiyla ishlatishga majbur bo'ldi. Qang'li qo'shinlarga u shahar olingach omonlik va'da qildi. Ular taslim bo'lib shahar talangach 30 minglik qang'li qo'shinni qolgan himoyachilari ham qirib tashlandi. Samarqand Mo'g'ullar tomonidan egallangach Buxoro kabi vayron etilib yoqib yuboriladi. Xo'jand shahri Sirdaryo 2 ga ayrilgan yerda joylashgan edi. Uning tabiiy joylashishi hamda shahar hokimi Temur Malikning qahramonligi bilan Xo'jandliklar Mo'g'ullarga kutilmagan qarshilik ko'rsatadilar. Xo'jand shahri himoyachilar Temur Malik boshchiligida qariyb 1 oy davomida o'z shahrini mudofaa qildilar. Oxiri ilojsiz qolganda o't ichida qolgan shahar qalasini 1000 nafarga yaqin bahodirlar tark etib, Temur Malik bilan Sirdaryo o'rtasidagi orolda joylashib olib, dushman bilan martlarcha olishdilar. Nihoyat maxsus kemalar yasab, daryo oqimi bo'ylab Xorazm tomon suzib ketdilar. Yo'l-yo'lakay dushman bilan jang qildilar. Xalq qahramoni Temur Malikning bundan keyingi vatanparvarlik jasorati Xorazm va ona yurtning boshqa hududlarini himoya qiluvchilar safida kechdi. Sirdaryo havzasi, Zarafshon va Qashqadaryo vodiylari
Amudaryo o'rta oqimining o'ng sohilidagi viloyatlar zabt etilgach, Chingizxon asosiy kuchni Xorazm shohlar davlatining markazi qismi Xorazmga tashlaydi. 1221-yilning boshlarida Chingizxon qo'shinining Urganchga yurishi boshlandi. Xorazm shohlar poytaxtida xorazmliklarning 110 ming nafar qo'shini turardi. Urganchliklar dushmanning harbiy kuchi va zirhli qurollarining ustunligiga qaramay, o'z ona shahrini 7 oy mudofa qildilar. Jaloliddin Manguberdi va Temur Malik singari sarkardalar xalq qasoskorlari bilan bir safda jang qildilar. Bu janglarda zamonining buyuk allomasi Shayx Najmiddin Kubro nomi bilan shuhrat topgan 76 yoshli Ahmad ibn Umar Xivaqiy o'z do'sti shogirdlari va izdoshlari bilan ishtirok etadi. U o'z muridlarini yovga qarshi kurashga ilhomlantirib turdi. Najmiddin Kubroning iltijo bilan "Yo vatan, yo sharofatli o'lim" deb aytgan xitobi rahnamoligida har bir mahalla, ko'cha-ko'y, guzarov rasta, masjidu madrasa va har bir xonadon jangohga aylanadi. Ko'cha janglarida minglab mo'g'ul askarlari halok bo'ldi. Mo'g'ullar tosh shu paytgacha Mavrounnahrning hech bir shahrida bunchalik qurbon bermagan edilar. Chingizxon Najmiddin Kubroga ahli ayonlari barcha yori do'stlari bilan shahar tashqarisiga chiqib, jon saqlashni taklif etgan. Ammo shayx Chingizxon taklifini rad qilib, "Shu tuproqda tug'ilibmiz, shu tuproqda o'lamiz" degan ekan. Oqibat son jihatdan teng bo'lmagan dushman bilan olib borilgan shiddatli jangda og'ir yaralangan Najmiddin Kubro o'lim oldida tiq tutgan mo'g'ul sarboziga tashlanib, qahramonlarcha halok bo'ladi. Jangchi mo'g'ullar jonsiz shayx qo'lidan bayroqni tortib ololmaydilar. Mo'g'ullar hiyla ishlatib ham ko'rdilar. Bir cho'ponga 100-150 qo'y echki berib, shahar darvozasi yonidan haydab o'tishni buyurdilar. O'zlari pistirmada turadilar. Och qolgan aholi darvozadan chiqib suruv ketidan qo'yib ketadilar. Shahardan ancha uzoqlashib qolganlarida mo'g'ullar ularga hujum qiladilar. 100 mingga yaqin odam qatl etildi. Mo'g'ullar qolgan aholini quvib kelib shaharga kirib jang qiladilar. Biroq shahar himoyachilari mo'g'ullarni shahardan haydab chiqarishga muvaffaq bo'ladilar. Keyinchalik ilojsizlikdan holi tang bo'lib taslim bo'lgan Urganch bosqinchilar tomonidan talon-taroj qilinadi. 100 ming nafar san'at, hunar arboblarini, yosh bolalar va ayollarni ajratib olib, Mo'g'ulistonga jo'natadilar. Qolgan xalqni shahardan haydab chiqarib, askarlarga 24 nafardan bo'lib beradilar. Mo'g'ullar jangchilari 100 ming nafardan ziyod edi. Shaharning bosh ixota to'g'oni buzib yuboriladi. Urganchni suv bostirib vayron qiladi.